Betakror 23 aprel sanasida tug'ilgan bebaho sofdil insonim, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim, umringiz uzoq, hayotingiz go'zal va shirin lahzalarga to'la bo'lsin. Doimo yuzingizda baxt, quvonch nashidasi nur bo'lib yog'ilsin. Yana bir quvonchli kun, yana bir go'zal yoshingiz xayrli bo'lsin. Hech kim ololmaydigan baxtni, hech kim yetolmaydigan omadni, hech kim buzolmaydigan xotirjamlikni tilab qolaman. Shirin hayotingiz ma'noga to'lsin, istagan niyatingiz ijobat bo'lsin, chehrangiz so'nmasin, hamisha kulsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.